Assalomu alaykum, bozorchi pala kanal obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Bugun biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahri Qo'shtepa tumanidamiz. Bugungi videorolikimiz Kaliforniya qizil choychanglariga hamda Begumizga bag'ishlanadi. Albatta sizlarga manzur bo'ladi. Juda ham chiroyli video bo'lyapti. Bizni kuzatish davom etgan. Agar kanalimizga yangi bo'lsanglar, kanalimizga obuna bo'lib va videolarimizga biz joylab borayotgan videolarimizga bitta like qo'yishni unutmaysizlar. Biz unda boshladik. Marhamat. Assalomu alaykum. Bozorchi bola kanal obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Agarda siz o'z mahsulotingizni bizni kanalda reklama qilishni xohlasangiz, 93 kodi bilan 212 2713 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mumkin. Biz siz bilan hamkorlik qilishdan mamnunmiz. Bozorchi bola kanal obunachilari bo'linglar. Bozorchi bola zo'r. Assalomu alaykum bizning barcha YouTube kuzatuvchi obunachilarga. Bugun biz kam pul tikib ser daromad ish hozirgi kunda shov-shuv bo'layotgan Kaliforniya chuvalchangi va Begumiz haqida sizlarga ma'lumot beramiz va bularda bizda bugungi aksiyalarimiz, yangi takliflarimiz bor. Mana bu dehqonchilarimizga foydalari va sizlarga qo'shimcha konsultatsiyalar beriladi. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Hurmatli obunachilar hamda YouTube kuzatuvchilari, agar esingizda bo'lsa, oldin ham bu xonadan tashrif buyurganmiz. Albatta, akamiz Kaliforniya qizil chuvalchanglarini skidga bonus qilib ancha imkoniyat yaratib bergan shu biznesga qiziquvchilarimizda hozirgi kunda qanday yangiliklar qilyapti? Qanday qancha kvadratga ko'paytirdi? Sotuvda qanaqa bo'lyapti? Begomuslar qancha bor yetkazib berish? Mana shular haqida ma'lumot olamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi kelibsiz. Sizlar. Mana oldin ham xonadoningizga tashrif buyurganmiz. Ancha yangi ma'lumotlar, bonuslarni yetkazib berganmiz obunachilarimizga. Hozirgi kunda qanday yangiliklar qildingiz? Hozirgi shu paytgacha. Xo'p, hozirda xudo xolasa esingizda bo'lsa 400 kvadrat chuvalchangimiz bor edi sizlar kelgan mahallaring. Hozir 600 kvadratga chiqdi. Va keyin uzumlarimiz g'o'r edi. Mana bugun 31-chi xo'p, illada uzumlarimiz pishib, hozir uzum varankalar qog'oz qilishlar boshlangan. Mana bu effektlarni bir xilda hammasini aytib ketamiz va bugungi kunda biz chuvalchangimizni ko'pligini hisobiga o'zini ham chuvalchangni Kaliforniya chuvalchangi o'zini ham sotuvga qo'ydik kiloga. Misol uchun bir xilgilar go'yni ko'p qo'shib beradi, bir xil hamma har xil tushunadi-yu. Hozirgi kunda karzinkada beriladi. 8 ta karzinka, 2 ta qop, 2 ta banan karobka. Xo'p, mana shu 8 ta karzinkasiga 2 ta qo'shib 10 ta qilib bonus qilib beramiz. 1 kilo chuvalchang qilib beramiz. Mana endi yana bitta narsa. Akalar, bu Kaliforniya chuvalchangini hali bittasi oz beradi, bittasi ko'p beradi degan akalarimizga. Aka, chista go'sht holatda qilib beramiz. Chuvalchangni chista kiloga 1 kilosi 1 million so'mdan akalar. Mana shu hozirgi kunda 2 milliondan sotilayotgan holatni bonus qilib beramiz. Kimda-kim qiziqadigan bo'lsa, xohlasalaring 1 kiloga dastavkalarimiz bor. Andijon, Farg'ona, Namangan, Toshkent viloyatlariga bepul dastavka vohalarga kelishamiz. Kaliforniya chuvalchanglaringiz kvadratga kelish ana qiladigan bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Xudo xolasa, yo'lida qilib beramiz, oladigan kvadratlaringga qarab. O'zlaring misol uchun bunga qiziqiladigan bo'lsa, bilinadi, qanday nechta sotilyapti hozirgi kunda 2 million, 3 milliongacha sotilyapti bir kvadrati. Kvadratlari, chuvalchanglari juda ham zich holatda bo'ladi. Endi bu Begumiz nima degan akalarimizga? Begumiz tabiiy o'g'it. Buni foydasi nima deganlariga, foydasi mana bu o'zingiz ko'rib turgan uzumlar, mana bu uzumlar. Mana shu uzumlarda hozirgi kunda 10 ming sim oladi. Bozorda 5 ming simdan oq uzum, mana shularda 10 ming simdan sidirib uzadi. 10 tonna uzum bo'lsa 100 million degani. Mana shu uzumni bir oy etib pishiryapti Begumiz. Mana shu tayida bioreaktorlar turibdi, suv quyiladi, sharbati. Xo'p, daraxtlari tomiri o'rtaga keladi, sharbati pastga tushadi. Mana shu foydasi bir oy erta mevani pishiryapti. Vidi kattaligi mana sizlarga hozir metrlab ham ko'rsatamiz. Bu yarim metr bo'lgan uzumlarimiz 40 sm, yarim metr. Bu degani 2 kilo, 3 kilodan keladi bir bosh uzum. Endi bu uzumlar noyabrgacha turadi. Xudo xolasa, noyabr oyida ham yana bitta obzor qilib ko'rsatamiz. Uzumda qanchalik shu mevani chidamliligini. Bu narsani biz o'zimiz effekt o'tkizdik. Begumizga misol uchun ikkilanayotgan, o'ylayotgan dehqon akalarimiz kelib ko'rib, misol uchun mana bog' qilaman deganlarga ham konsultatsiya bepul maslahatlar beriladi. Qanaqa solinadi,
qancha solinadi misol uchun, buni qanday parvarish qilib, mana bunday uzun bog'larga qiziqqan akalar biz aloqaga chiqinglar. Kelinglar, ko'ringlar. Maslahat tekin. Faqatgina mana u biznesga kam pul tikib, ko'p daromad qiladigan biznes qilmoqchiman degan akalari bizga biz maslahat beramiz. Kimda kimga chista Kaliforniya chuvalchangi kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Mana xudo xolasa, mana shunday holatda qilib beramiz. Xolasalaring mana shunday holatda chista Kaliforniya chuvalchangini o'zini olinglar. Xolasalaring kvadratga, yashida xolasalaring qopda. Kim qanday kvadratda xolasa shunday qilib beramiz. Biz bunda yashida yo qopda yo banan korobkada emas. Hammani o'zini xohishiga qarab. Bu hozirgi kunda internetga kirsangiz bu narsa uchun ko'p ma'lumot olsa bo'ladi bu narsadan. Mana shunda misol uchun eng yetilgan chuvalchanglar. Ya'ni hamma hozirgi kunda har xil o'ylaydi-da. Mana shunday holatda qilib beramiz chuvalchanglarni. Kimda kim ya kiloga misol uchun menga yengilroq qilib chiqarib yuboring, yuki yengilroq bo'ladi deydigan bo'lsa, mana shundaqangi holatda qilib, chista go'sh holatda qilib chiqarib beramiz. Dastavkalarimiz bepul akalar. Aloqaga chiqinglar, xolaganlar, ishonmaganlar misol uchun kelib ko'ringlar mana bu holat, dehqonchilik, uyimizda. Hurmatli obunachilarimizdan va kuzatuvchilardan mana shu biznesga qiziqqan do'stlarimizdan, yaqinlarimizdan ko'p savol bo'ladi. Ko'proq shu yuvilishi nima bo'ladi, yuvilmasa nima bo'ladi degan savolga yana bir bor javob berib ketamiz. Qachon? Marhamat aka. Go'ngdi. Xo'p, bioreaktor haqida biriga 10 metr bo'ladigan bo'lsa, bioreaktor endi shunga 25 santimetr, 20 santimetr qilib go'ngdi solinadi. Shu 1-2 soat davomida suv chachiladi. Go'ngdi va bir kun o'tkizib turib, bir qator chop turib ketmonda, yana ertasiga bitta paxtor qilinishadigan bo'lsa, mana bu go'yingni chiqayotgan siydiklar chiqib ketadi, bu kislotalar va chuvalchang mana shuni bemalol yeydigan holatga keladi. Va bu bioreaktorga chuvalchang solingandan keyin har kuni iloji bo'lsa bir oy mobaynida go'ng qizib, keyin biogumusga o'tishga boshlaydi. 20 kun, 1 oydan keyin. Shu davr mobaynida ertalab kech payt ikki mahal suv chashib turilsa, 1 soatdan mana shu holatda 80% namlikda turish kerak bo'ldi. Bu narsa unaqangi bir haliga injiqlik talab qilmaydi. Akalar, buni misol uchun telefon qilib ham tushunmagan xonalaringa bemalol so'rashlaring mumkin. Tushunmagan nima misol uchun savollar bo'ladigan bo'lsa, telefon nomerlarimiz pastda va aloqaga chiqishlaring mumkin. Konsultatsiyalar bepul beriladi. Xo'p, endi akalar misol uchun uyda blokdan sharoiti yo'q bunday akalarga mana shu terrazollarni yonida, mana shu tagida, mana shunday bez blok ham shunday foydalansa bo'ladi. Salqinligida yana ham zichlik holat kuchayadi, zo'r bo'ladi. Qanday bo'ladi degan akalarimizga mana zichliklari chuvalchangimizni mana juda ham a'lo darajada bo'ladi. Mana shunday holatda ham qilib, mana shu terrazollarga 20 santimetrlik go'ng bilan 5 santimetr somon yayib bo'lsa, yozdi kunida shu namlikda 80% ushlab turadi. Yozdi qishdi kunida 20-10 santimetr somon tashab bo'yiladi. Mana shunaqangi joylar bor akalarga, misol uchun bu haligi komfort joy bo'lish kerak degan narsa emas, hamma o'zini sharoitidan kelib chiqib qiladi. Misol uchun sekin bu o'zidan daromadga kirib joylarni chiroyli qilsalaring ham bo'ladi. Joy oldin bu uzumlar g'o'ralikda akalarimizga pishganda abzor qilib ko'rsatib beramiz deganmiz oldingi videolarimizda va akalar mana shu biogumusni foydasi qanday deb o'ylangan akalarga. Mana metri biz 50 santimetrdan akalar, mana uzumlarimiz. Mana 50 santimetr, 55 santimetr degan. Mana yaqinroq olib kelib ko'rishingiz mumkin mana. Hurmatli obunachilar, kimda kim shunaqangi dehqonchiliklar yetishtirishga qiziqsa, mana 50 santimetr, yarim metr turibdi. Qiziqsalaring shunday uzumlarni misol uchun kelasalaring, xolasalaring bepul maslahat beriladi. Bog' qilishlaringga ham, ko'chada ekishlaringga ham. Bu faqat ne to'lka, bu faqat biyagumiz chuvalchang emas. Biz o'zimiz bilgan effekti misol uchun qanday qo'llading buni, qaysi holatda yaxshi bo'lyapti, tushuntiramiz dehqonchilar. Biz o'zimiz asl dehqonchilik bizning ishimiz. Shuning uchun bu biyagumiz chuvalchang qiziqdi va mana bu effektlarni ko'rdik. Bu misol uchun fosfor, amafos, machavina, selitra
Mana shu narsalar bilan mana shu darajaga kelmaydi dehqonchilik hech qachon. Bitta narsani bilinglar. Keyin mana bu meva qurishni boshlaydi. Tomiriga, rishtani quritadi. Bu narsa bitta solgan meyagimiz daraxtga 4 yil effekt beradi birinchidan. Ikkinchidan qaritmaydi. Uchinchidan meva vidli. Mana bu ko'rib turganlaring mana shu svejiy holati. Buni sizlarga bir joyga dalaga olib chiqib olib mana shuni qilinglar zo'r bo'ladi. Mas akalar mana shuni tayida bo'lgan biorektorlar tayida turibdi va sizlarga tevasida turgan dehqonchilikdi. Mana shu effekti tayyor. Mana shuni ko'rsatyapti sizlarga. Mana metr bizning osi yarim metrdan kelyapti. Buzumlarni bir voshi 100 minggacha, 50 ming, 60 ming, 100 minggacha sotiladi. Faqat noyabr oyida. Xudo xolasa noyabr oyida yana bitta video obzor qilib o'tamiz. Va buni chidamlilik darajasi qanchalik boradi? Maslahat beramiz dehqon akalarimizga biyagomizdan foydalaninglar. Kaliforniya chuvalchaynari kimga chissa, Kaliforniya chuvalchaynari zarur bo'lsa aloqaga chiqinglar. Oladigan kvadratlaringga qarab Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Xitoyda chetelda o'zlari bo'lib turgan akalarimizga pul o'tkazish yo'llari bilan, misol uchun kili, plastik xizmatlarimiz bor. Agar ko'proq kvadrat oladigan bo'lsalaring, akalar uylaringga borib, mashina sohani o'rgatib, qanday qilinadi, qanday tashaladi, misol uchun hamma yo'g'ini o'zi biz qilib keberish xizmatlarimiz bor va bular bepul. Oladigan faqat kvadratlaringga qarab telefon qilib bemalol 24 soat telefonimiz ishlaydi. Aloqaga chiqishlaring mumkin. Nima savollaring bo'ladigan bo'lsa, misol uchun va bu narsani biz tavsiya qilayotgani biz qilinglar effektini bildik biz. Bizda hozir xudo berib 600 kvadrat chuvalchang bo'ldi. 600 kvadratdan ham ziyod. Endi buni xolasalaring chuvalchangni o'zini chista go'sh holatda qilib beramiz. Xolasalaring yashida, xolasalaring qopda, xolasalaring banan korobkada. Xolagan kvadratlaringni zakaz qilishlaring mumkin akalar, dastavkalar bepul qilib beramiz xudo xolasa. Va holatdan kelib chiqqan holatda aloqalashamiz. Oladigan kvadratlaringga qarab narxlar kelishadi.